Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan qaynonani tilini zo'r retsept bilan tayyorlaymiz. Albatta bu hozir qaynona tili emas, bu to'sh yoziq. O'zbekchada qaynona tili. Birinchi o'chirda baklajanlarni yuvib oldik. Men uzunchoq emas, tumaloq qilib qilishni yaxshi ko'raman, shuning uchun tumaloq qilib kesib olamiz. Shu yerda ozgina chirik yeri bor ekan, olib tashladim men. Kesib olib 3 ta tuxum chaqamiz. Men 2 ta baklajanga 3 ta tuxum chaqdim. Ozgina tuxum oshib qoladi. Uni yevoramiz nechasirashdan. Xo'p, tuz qo'shamiz, aralashtiramiz. Potom baklajanlarimizni tuxumga bulab, ikki tomonini qizartirib pishirib olamiz. Bizga kerak bo'ladi 2 dona pomidor, ularni ham tumaloq qilib kesib olamiz. Bu orada baklajanlarni ontarib keyin esa chesnok archidik. Rostini aytsam, bu salatni men вообще tushunmaganman. Shu yoziq desa, qaynonam birinchi aytganda, "Voy, qanaqa qilinarkin" deb rosa o'ylanganman internetdan qaraganimda. Endi biz bu salatni uyda oddiy baklajan salat deylardi. Shu yoziq degandan keyin men g'alati bo'lganman. Keyin ukropni mayda qilib to'g'rab olamiz. Men chesnokni chorkadan chiqarib oldim. Chorkadan chiqarib ozgina maydalab oldim. O'rtada massavamga esa guruch qo'shib qaynatgani qo'yib qo'ydim. Keyin tumaloq baklajanlarimiz ustiga pomidorchalarni qo'yib chiqamiz. Bunga yana tumaloq qilib bodring qo'yib qo'ysangiz bo'ladi, lekin men erim bodring borligini yomon ko'radi. Ustidan chesnok, tuz va ozgina zelen qo'yib chiqamiz. Men alohida qilib o'tirmadim, srazi tovoqqa tayyorlab tashladim, masinga deb. Tovoqqa tayyorlab, o'sha dasturxon tuzlashga tushdim. Na samom деле bunaqa dasturxon tuzlamayman, shunaqa qilib qo'ydim. Hammaga rahmat.